بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. معلوم كي فرزند اوزي قورقان هادكسرگان نرسالردن حمايه قلش اوچون كوبينچه اوتاسيگه مراجعت قلد. اوتا بو بارده فرزند اوچون ishonchli boshpanadir. Yusuf alayhissalomning otasiga aytgan gapini eslaylik. Astaizu billah iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu 11 kawkaba inni ra'aytu 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Eslang, Yusuf alayhissalom otasiga degan edi: "Ey ota, men tushimda 11 yulduzni, yana quyoshni va oyni ko'rdim. Hammalari menga sajda qilishayotgan ekan." Yusuf alayhissalom bu tushni ko'rganlarida atiga 12 yoshda edilar. Tushlaridagi 11 yulduz u kishining og'a-inilari edi. Tushda zikr qilingan quyosh va oydan u kishining ota-onalari ko'zda tutilyapti. Darvoqa Yusuf alayhissalomning ota bir, ona boshqa 10 og'asi va ota onasi bir Binyamin ismli ukasi bor edi. Yusuf alayhissalomning tushlari o'ngidan kelishiga hali 40 yil bor edi. Demak, farzand sizga sirlarini aytib, sizni o'ziga sirdosh bo'lishingizni xohlayotgan bo'lsa, bu uning aqlli farzand ekanligiga dalolat qiladi. Oyatda ota-onani quyosh va oyga o'xshatilishiga e'tibor bering. Chunki ota-ona farzandlariga g'amxo'rligida, ularga yedirib ichirishligida, ularni himoya qilishi, ularga tarbiya berishida nur taratuvchi oyu quyoshga o'xshaydilar. Parvardigoro, ota-onalarimizdan o'tib ketganlarini o'zing rahmatinga olib, ularni joylarini jannatdan qil va ulardan hayotlarini, hayotda bo'lib turganlarini o'zing yaxshi amallarga muvaffaq qil va bizlarni ular uchun munosib farzandlardan bo'lishimizni nasib qilgin.